Qulay sarmoyaviy muhit. Tez-tez quloqqa chalinuvchi ushbu tushuncha bugun o'zining nomiga to'la mos kelmoqdami? Investorlarni qay yo'sinda jalb etish mumkin hamda buning uchun qanday shart-sharoitlar yaratish zarur? Bu jarayonda mahalliy davlat hokimiyati organlarining roli nimalarda aks etadi? Poytaxtimizda xususiy sektor vakillarining istiqbolli loyihalarini ko'rib chiqish va hayotga joriy qilish maqsadida tadbirkorlik subyektlari va xorijiy sarmoyadorlar bilan o'tkazilgan uchrashuvda bu jihatlarga asosiy vazifa sifatida yondashildi. Tafsilotlar bilan hamkasbim Iroda Bakirova tanishtiradi. Toshkent shahrining 11 ta tumanidan 110 ta istiqbolli loyiha. Eng asosiysi, ularning aksariyati ta'bir joiz bo'lsa, tisha tegmagan mavzu, shuningdek investitsion hamkorlik uchun katta imkoniyat. Bunga birgina misol, xitoyliklar tomonidan Bektemir tumanida barpo etilayotgan Xitoy tabobat shifo markazining loyihaviy qiymati 16 milliard so'mni tashkil etadi. To'g'ridan-to'g'ri investitsiya esa 1 million dollar qiymatida. Shu bilan birga 130 dan ortiq yangi ish o'rinlari uchun maskan. Uchrashuvda loyihamizning qiymati, afzalliklari, qulayliklari, foydali tomonlari xususida keng ma'lumotlar berdik. Toshkent shahar hokimi bilan bevosita muloqot qilar ekanmiz, bizga barcha zaruriy sharoitlarni yaratib berishini aytdi. Bu esa maqsadimizni yuzaga chiqarish hamda hamkorlik aloqalarini yaxshilashimizda katta foyda keltiradi. Mamlakatingiz va Xitoy tabobatda uyg'unlashtirilgan holda barpo etayotgan markazimiz, o'ylaymanki, xalq manfaatlari yo'lida xizmat qiladi. Aqlli avtobuslar, aqlli uylar, barcha qulayliklarga ega logistika markazlari, tibbiyot maskanlari, zamonaviy uylar, maishiy va xalq xo'jaligi mahsulotlari hamda yengil sanoat ishlab chiqarish uchun korxonalar, bino va inshootlar. Uchrashuvda 100 dan ortiq ana shunday katta qiymatga ega loyihalar, g'oyalar taqdim etildi. Ularga mahalliy hamda Xitoy, AQSh, Koreya, Ukraina, Rossiya, Turkiya kabi davlatlar investorlari kerakli miqdorlarda sarmoya ajratish uchun shay. Kompleksimizda birinchidan zamon talabi yangi qurilish materiallaridan foydalanamiz. Bu yerda qo'yiladigan, demak, liftlarimiz ham juda ham zamonaviy bo'ladi va bu yerda quyosh batareyasidan foydalangan holda mana shu isitish sistemalari va bolalar o'ynaydigan o'yingohlarni ham bugun zamon talabida bo'ladi va ichida bo'ladigan bog'lar. Ya'ni eng afzalligi mana shu uyning tagida ikki qavatli biz avtoturargohlar quramiz. Mana shu yerda ahamiyat bergan bo'lsak, shu 166 gektar joyda 16 ta uy tushadi. Ko'p qavatli, demak, bizda 7, 8, 9 qavatli uylar tushadi. Shundan, demak, 374 ta xonadonimizning umumiy soni 27 ming kvadrat metr tashkil qiladi. A yangi bu loyiha asosida esa 250 ga yaqin biz ishchi o'rinlarini ochamiz. Hamzani tashabbuskori Resten Steel Company Limited. Bu bizlar ishlab chiqargan mahsulotlarimiz nikel metal mahsulotlarini tashkil qiladi. Loyihamizning umumiy qimmati 10 million dollari tashkil qiladi. Shundan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyamizning miqdori 10 million dollar. Bu to'g'ridan-to'g'ri investitsiya hisobiga kiritiladi. Hamzan yillik ko'rsatadigan ishlab chiqarish hajmi 8 million dollar qilib belgilangan. Yillik eksport hajmi 5 million dollar qilib belgilangan. Bu loyihamiz keyingi yilda 1 martdan boshlab ishga tushirilishi mo'ljallangan. Loyihamiz ishga tushgandan keyin jinoiy shu ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Bu ishlab chiqaradigan mahsulotlarimiz asosan dekorativ mahsulot hisoblanadi. Keyin oshxona jihozlari, mebel jihozlari. Buni qisqa qilib aytganda kundalik hayotimizga kerak bo'ladigan mahsulotlar belgilanadi. Bu loyihamiz ishga tushgandan keyin 100% import o'rnini bosamiz. Keyin 2020 yildan boshlab eksport qilish maqsadimiz Mazkur tadbirning yana bir muhim jihati sifatida ta'kidlash joizki, loyihalar tasdiqdan o'tsa, Toshkent shahar hokimiyati davlat sherikchiligi asosida yer uchastkalari ajratadi. Sherikchilikning ahamiyati shundaki, turar joy binolarining qurilishi tugallangach, davlatga ularni sotishdan tushgan daromaddan foiz to'lanmaydi. Umumiy xonadonlarning 10-15% hokimlik tasarrufiga o'tkaziladi va ushbu xonadonlar chin yetim, nogironligi bor, kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan aholi qatlamiga taqdim etiladi. Iroda Bakirova, Ahmad Bayzullayev, O'zbekiston 24 telekanali uchun.